Ona tili. O'z tilingni tonimasdan otani og'o dema. O'z tilingni tonimasdan otani og'o dema. Tozaday asri bo'lay deb akani lolo dema. Tozadan asri bo'lay deb akani lolo dema. Faxrli farhangimiz bor, ham chiroyli so'zlar. Faxrli farhangimiz bor, ham chiroyli so'zlar. Bexabarlikdan, azizim, abani koko dema. Bexabarlikdan, azizim, abani koko dema. Gar o'zingni tonisang, tog'a ajoyib so'z erur. Gar o'zingni tonisang, tog'a ajoyib so'z erur. Besharmlik yo'lidan sen tog'ani momo dema. Keng jahon farhang tilida ehtirom aylash kerak. Sen o'zingni tonimasdan o'zgani a'lo dema. To o'zingni tonimay tengri tonimoqdir qiyin. Xo'p, tinglanglar. To o'zingni tonimay tengri tonimoqdir qiyin. Sen o'zingni tonimay toatlarim barjo dema. Sen o'zingni tonimay toatlarim barjo dema. Qaysi bir qavmni ko'rib sen o'zga tilga ot qo'yar? Qaysi bir qavmni ko'rib sen o'zga tilda ot qo'yar? O'zgaga tilmoch bo'lib ona tilim bejo dema. O'zgaga tilmoch bo'lib ona tilni bejo dema. Pul uchun, mansab uchun begonalarga qo'l bo'lib, o'z tilingdan ajrashib bu odati dunyo dema. O'z tilingdan ajrashib bu odati dunyo dema. Sen Navoiy, Ulug'bek, Mirzo Bobur bolasi, bilmasang tarix u farhang, olchaboq tarixga ota bobo tonimay o'zga kishi dono dema. Ota bobo tonimay o'zga kishi dono dema. Bilmasang tarix u farhang, olchaboq tarixingga yovni xush qilmoq uchun ona tilim rasvo dema. Yovni xush qilmoq uchun ona tilim rasvo dema. Chavku mansab uchun ona tiling so'kib butun. Chavku mansab uchun ona tiling so'kib butun. Necha muddatdan nari ey voy vo voylo dema. Necha muddatdan nari ey voy vo voylo dema.